بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغن هجري من 440 يلنين سكزينچ صفر كنداغ جمعة موعيزة مزنين موزوس توبة إبادت دب نمناند Tavba, Arabi söz. İstiğfar ham, Arabi söz. Tavba, lügatta qaytish degani, orqaga qaytish degani. İstiğfar esa, berkitish degani. İstilohda tavba, gunohdan bandaning qaytishi degani. İstiğfar esa, istilohda Alloh taolo gunohni berkitishi degani. Qur'onda tavba va istig'for so'zlari alohida ham bitta joyda ketma-ket ham kelgan. Agar barobar bir joyda kelib qolganda ikkalasining orasidagi farqni aniqlashimiz kerak. Tavba soddaroq aytadigan bo'lsak, istig'fordan ko'ra shomilroq ma'noga ega. Ya'ni qanday shomil? Shomil degani ko'proq o'z narsa o'zini ichiga ko'proq qamrab olgan degani. Ya'ni istig'for o'tgan gunohlarning asoratidan panoh tilash. Tavba esa kelajak gunohlarning asoratidan panoh tilash. Shuning uchun tavba istig'fordan ko'ra shomilroq hisoblanadi. Imom Qushayri tasavvuf olamining eng yirik ulamolaridan, bu kishini Risolai Qushayriya asarlari mashhur. Tasavvuf ahllari bu asarni o'qimasdan turib tasavvuf haqida to'liq ma'lumotga ega bo'la olmaydilar. Imom Qushayri aytadilarki, tavba mu'minning sifatidir. Chunki Alloh subhanahu va taolo Nur surasida marhamat qilgan: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ صدق الله العظيم برچنگز الله گا توبق لنگز اي مؤمن لار شاید شنده نجات تفسنگز لعل شاید قرآن ده بندلر چنده دیگن احتمال معناسن بیرمید balkim aniq ma'noni beradi. Shoyat najot topsangiz degani, albatta najot topasiz degani. Mana shu oyatni o'qib oxirini Imom Qushayri aytganlarki, tavba mu'minning sifatidir. Tavba joylarga qarab har xil nom oladi. Tavbaga targ'ib ko'p bo'lgani uchun mu'min odam uchun tavba o'zi aslida farz. Tavba qilish farz. Ba'zan tavba harom ham bo'lib qolishi mumkin. Ki istig'for aytish, ya'ni kofirlarning haqlariga istig'for va tavba so'rash harom hisoblanadi. Alloh rahmat qilsin deb musulmon bo'lmaganlarning haqlariga duo qilinmaydi. Allohning rahmatini tilash faqat mu'min musulmonlarning haqlariga bo'ladi. Ulardan boshqalarga tavba ham izhor qilinmaydi.